guvohnomasini olib bering mana sizga o'sha mablag' shaxsiy manfaat odamlarniki ya'ni o'quvchiniki emas o'qitayotgan tashkilotlarniki pulimizni ham olib yana o'qitishni o'rniga so'kadigan bo'lsak yo'llarda bo'layotgan yo'l transport hodisalarini asosiy sababchisi haydovchi oshib borsa baloni yorilar piyoda hamisha haq emas ko'chada millionlab qotillar yuribdi assalomu uh, alaykum bizga uh, vaqt ajratib uh, suhbatimizga rozi bo'lganingiz uchun avvalo minnatdorchilik bildiramiz ko'chada odamlar aytadi mana o'qimasdan olganda bu deydi yoki mana taksidaga o'tirib qolsak bularga kim prava bergan hamma yo'q pulda degan gapni eshitamizda balki o'zingiz ham eshitarsiz qanaqa munosabat bildirasiz mana shu holatlarga assalomu alaykum respublikada tayyorlanadigan avtootransport haydovchilarini roppa rosa ellik foizdan oshiqrog'inida endie ellikdan oshiqrog'ini bizni tashkilotimizni muassasalari tayyorlab berar ekan o'sha ellik foizga to'g'ri keladigani o'tgan yilgi bajarilgan rejasi bilan hisoblaydigan bo'lsak bir yuz qirq mingdan oshiq haydovchini vatanparvar tashkilot tayyorlagan ekan endi agar ellik foizi shu bo'ladigan bo'lsa taxminan uch yuz mingga yaqin har yili transport haydovchilari tayyorlanadi va ularni qaysidir qismi to'g'ri ma'noda o'sha inson hayotini birovni taqdirini o'ylagan holda haydovchi uchun zarur bo'lgan bilim va ko'nikmalarni o'zlashtirishga harakat qiladi lekin yana bir qismi borki bu qaysidir sabablarga ko'ra endi bu sabablarni har qanaqachasiga men oqlamagan bo'lardim lekin kimdir ishi bilan bog'lab kimdir aytaylik oliygohdagi o'qishi bilan bog'lab va boshqa sabablar bilan bog'liq holda o'qimasdan menga shu muddati kelganda qo'limga milliy haydovchilik guvohnomasini olib bering mana sizga o'sha aytaylik şey mablag' o'qishga ketadigan shu imtihonda meni chaqirib shu imtihonni o'tkazib bersangiz bo'ldi deb murojaat qiladiganlar ham yo'q emas buni o'zingiz aytganday yurtimizda ko'pchilik biladi bu bitta bizni yurtimizni muammosi emas men bu borada jahon tajribasini ham o'rganib boraman asosan mustaqil davlatlar hamdo'stligi sobiq sovet ittifoqi davlatlariga kirgan respublikalarda ko'p kuzatiladigan yani masala xususiy e, e, maktablar muammosi e, rossiya federatsiyasida ham juda kuchli ekan materiallari bilan tanishamanda shundan e, kelib chiqadigan yani bo'lsak masalan haydovchilarni tayyorlashda e, ularni e, birinchi navbatda o'zlari manfaatdor bo'lishi kerak deb o'ylayman masalan oddiy qiyoslaydigan yani bo'lsak biz biror bir do'konga yoki magazinga bozorga borib biror narsa xarid qiladigan bo'lsak biz bergan pulimizga yarasha mol talab qilamiz to'g'rimi u qanday buyum bo'lishidan qat'iy nazar bu ham xuddi shunga o'xshagan narsa agar qaytanga o'qiyotgan oku o'qishga kelgan o'quvchimiz pulini to'lagandan keyin meni dasturda ko'rsatilgan uch yuz oltmish to'rt soat hammasini o'qitasiz ayniqsa amaliyot uchun belgilangan mashq mashg'ulotlarini e, to'liq men o'tishim kerak o'shanda sizga yuz foiz mana shu siz talab qilgan pulni to'lab beraman deganda boshqacha bo'ladi albatta rasil aka endi bu biz o'ylagan normal holatdagi jamiyatda mana demak shuni qilmayaptimi odamlarda bundan keyingi jarayonda qandaydir bo'shliqlarimiz bordirda ya'ni nima sababdan shuni talab qilmayapti demak u bemalol ko'chada o'qimasdan ham yurishi mumkin demak shuni o'rganmasdan ham moshina haydab yurish mumkin nima sabab deb mana mana shu bo'shliq nimadan iborat bu birinchisi shaxsiy manfaat odamlarniki ya'ni o'quvchiniki emas o'qitayotgan tashkilotlarniki tezkorlik bilan katta daromadni qo'lga kiritish mana o'zimizdan qiyoslab aytaman vatanparvar tashkilotida ham ba'zi bir joylarda uchrab turadi endi o'zingiz tushunasiz baribir ishlab topish oson emas ishlab topish uchun harakat qilish kerak buning uchun qandaydir reja bo'lishi kerak men ham mana tashkilotga kelganimdan keyin oddiy bir masalani qo'ydim tashkilotni hech bo'lmasa yaqin besh yillikda ko'rsatkichlari menga bir ko'rsatinglar dedim shu ko'rsatkichlardan kelib chiqib keyin hamkasblarim ominlarim bilan maslahat qildikda men aytdim demak bularga qaysidir ma'noda reja belgilab berishimiz kerakdir bular nimagadir intilib harakat qilish kerak daromadga kirib o'sha tashkilotini holatini saqlab turish uchun yangi sharoit yaratish uchun yangi avtomobillar olaman desa mana shu vaqtda bitta muammo kelib chiqadi xususiy maktablar va boshqa transport haydovchilarini tayyorlaydigan tashkilotlar bilan raqobatda eng asosiysi o'quvchini yo'qotib qo'ymaslik bo'lib qolgandan keyin o'quvchi men band edim meni imkonim bo'lmay qolishi mumkin darsga kelishga desa o'sha o'quv muassasasi shunga rozi bo'ladi eng asosiysi pulini to'lov qilsin shu qanday bo'lmasin shu aytaylik tushumda endi ha tushum bo'lsin buni bir amallab olamiz deydida ish boshlaganingizdan beri pul evaziga haydovchilik guvohnomasini olgan holatlarni uchratdizmi kelgan vaqtimda ikkita xunuk holat bo'ldi juda judayam men to'g'risini e, aytsam afsus bilan qabul qildim bu narsani vatanparvar tashkilotida ham bor ekan bu narsalar deb shunday holatlar demoqchimanki miroboddagi o'quv sport texnika klubimizni rahbari ah, bir fuqaroga o'sha um, o'qishga qatnashmasdan guvohnoma olishda yordam qilish evaziga ma'lum miqdorda pul olayotgan vaqtida davlat huquqni muhofaza qilish organlari xodimlari tomonidan o'sha qo'lga olingan u televideniyaga ham chiqib ketdi uni o'sha televideniyada ham ko'rdim umuman bo'lgan kuni xabar berildiyu ommaviy axborot ah, vositalarida ham ko'rsatildi ikkinchisi yunusoboddagi o'sha sport markazimiz bor o'shani tasarrufida e, transport haydovchilarini tayyorlash e, maktab bor u yerda ham shu yerda rahbarni o'quv ishlari bo'yicha o'rinbosari xuddi e, shunday holatda shu sabablarga ko'ra aytaylik qo'lga e, olinganini guvohi bo'ldik joylarda bunday holatlar to'liq barham berilgan deb aytishga menda hozir yuz foiz kafolat yoki asos yo'q demak sizga bir fuqarolardan murojaat bo'lar shikoyatlar kelar shunday qilyapti bu tashkilotingiz bu tashkilotiz bunday qilyapti degan mazmundagi odamlardan murojaatlar bo'lar kelganimga mana yarim yil bo'lgan bo'lsa fuqarolarimizdan pul evaziga guvohnoma qilib beraman degan harakat bo'ldi deb murojaat bo'lgan yo'q menga faqatgina o'qish jarayonlaridan norozi bo'lib murojaat qilgan fuqarolarimiz bor bitta ikkita ya'ni e, o'quvchi uchun e, tashkil etilishi kerak bo'lgan avtomobillarni boshqarish amaliy mashg'ulotlariga ko'proq norozigarchiliklar bo'ladi bir e, g'alati bir fe'l shakllangan shu yo'roqchilarda shu avtomobil haydash itirok ketadiganlarda juda asabiyda juda asabiy hammasi deyarli men hech bir sifosini ko'rmadim balki bordir ko'pi ov'zi juda yomon yomon degani qanaqaki so'kinadi madaniyatida nimaga bunaqa shakllangan va buni bir bartaraf qilishga harakat qilyapsizlarmi meni bunga o'zimcha mana shunday fikrim borda birinchi navbatda albatta o'sha amaliyot ustasini o'zini fe'l atvoriga bog'liq bu uni o'sha temperamentidan tortib to olgan o'sha amaliy ko'nikma bilimlari bilan bog'liq va albatta har bitta tashkilotni mahalliy sharoitga mos ravishda madaniyatni aks ettiradida endi o'sha agar vatanparvar tashkilot xodimi haqida gapiradigan bo'lsak ham birinchi navbatda uni fe'l atvori deydigan bo'ls ikkinchisi bilim ko'nikmasi uchinchisi bu bizni qaysi muhitda o'sishimiz bilan ham bog'liq qanday oilada tarbiya topgan ko'proq men bu narsani haligi millatimizni xalqimizni o'rtasida bir chapani munosabat deb bilamanda buni ya'ni haligi o'zini o'g'liga yoki o'zini qiziga munosabatda bo'lganda kerak bo'ladigan bo'lsa haligi bitta xato qilib qo'ysa bo'ralatib so'kib qoladi bu noto'g'ri albatta noto'g'ri men o'ylaymanki transport haydovchisi judayam nozik kasb chunki yo'l yuradi yo'lda o'zidan boshqa bir qancha yo'l harakati ishtirokchilari bo'ladi o'ziga o'xshagan haydovchi bo'lishi ham mumkin yo'lovchi bo'lishi ham mumkin yoki piyoda harakatlanayotgan boshqa transport vositalarida harakatlanayotgan yo'l harakati ishtirokchilari bo'lishi mumkin va aynan e, siz so'rayotgan savolga ko'ra e, aytaylik o'quvchini o'rgatayotgan paytda unga qo'pol muomalada bo'lish unda qandaydir e, psixologik asoratlar qoldirishi mumkin va endi guvohnoma olib bo'lgandan keyin ham yo'lda harakatlanayotganda o'sha ustozni urushgan so'kkan sharoitga to'g'ri kelib qolganda bu o'zini yo'qotib qo'yishi ham mumkin endi bu psixologik jihatdan deymanda ko'p joyda kuzatdim e, gohida o'zimizni tashkilotda e, ham e, o'sha amaliyot ustalarida ko'rdim o'sha oddiy muomalasidan bilsangiz ham bo'ladi u qanday o'zini tutishini va ba'zida boyagi agar kimdir qiziqqon baqir chaqir qilib urushadigan bo'lsa yana kimlardir beparvo ham bo'lar ekan ekanhaligi qo'liga telefoni ol olib u haydovchi nima bilan shug'ullanaditganibila ishi yo'q telefon tomosha qilib ketayotganlari ham uchrab turadi o'zini ertangi kuniga befarq bo'lmagan amaliyot ustasi menimcha xulosa qilish kerak agar u shu tashkilotda ishlab ertaga nomiga dog' tushirmang eng bo'lmaganda so'nggi chora sifatida ishsiz qolib ketmayin deb o'ylasa demak de u munosabatni o'zgartiradi o'zimizni bir muddat shu o'quvchini o'rnida tasavvur qilsakda biz o'qish uchun kelgan bo'lsaku pul to'lab qo'ygan bo'lsak lekin bizni pulimizni ham olib yana o'qitishni o'rniga so'kadigan bo'lsa kim o'qiydi tashkilotda men o'ylayman chora ko'rish kerak bunga nisbatan biz albatta buni amalga oshiramiz hozir ham o'sha fikrimdaman yo'llarda bo'layotgan yo'l transport hodisalarini asosiy sababchisi haydovchi yo'llarni qanaqa sharoitda bo'lishidan qat'iy nazar yo'l buzuq bo'lsa haydovchi e, malakali o'qigan qonunni biladigan odam bo'lsa keyin texnikasini avaylaydigan odam bo'lsa o'sha yo'l buzuqligiga qarab tezligini pasaytirish kerakda lekin bularni shu holatga olib keladigan kim o'qituvchisi va amaliyot ustasi o'qituvchi nazariy bilimlarni beradigan bo'lsa faqatgina unga qonunda belgilangan bilimlarni berishdan tashqari yana amalda qanaqa hodisalar holatlar ro'y berayotganini aytib borsa amaliyot ustalari bevosita mashg'ulotlar mashqlar bajarish baca, davrida yo'l qo'yayotgan kamchiliklarni bekamu ko'z to'g'ri tushuntirib borsa men o'ylayman u maktabni bitirgan haydovchi albatta yo'l harakat qoidalariga amal qiladi shu fikringizni to'liqroq bayon qilib bera olasizmi gapimizni boshida bir <laughs> savol tug'ildida bugungi kunda o'sha o'qigan yoki <laughs> o'qimagan odamlarni yo'l transport <laughs> hodisalarini sodir qilish faqatgina o'qimaganlar sodir qilmaydi uni o'qiganlar ham sodir qiladi ana shu o'qiganlaridan qaysilari sodir qiladi degan savolni javobini men shunday deb aytgan bo'lardim o'qib turib o'ziga haddan ortiq baho bergan har qanday vaziyatni o'zicha boshqara olaman deb o'ylaydigan va bir vaqtni o'zida o'zini shu xatti harakati bilan agar to'g'ri huquqiy baho beradigan bo'lsak qonunlarni mensimayotgan odamlar yo'l transport hodisalarini sababchisi bo'ladi menda afsuski aytyapmanki hozir yuz uh, foiz masalan respublika bo'yicha yo'l transport hodisalarini hammasini tafsilotlari to'g'risida bir ma'lumot yo'q lekin muntazam ravishda işte, ommaviy axborot vositalarida ayniqsa internetda men shu telegram kanallarida kuzatib boraman kuniga kamida to'rtta beshta yo'l transport hodisasi yana har birida bir qancha o'lim e, yo ko'chada piyoda ketayotgan yoki boshqa bir transport vositasi ketayotgan yo'lovchilarni haydovchilarni yoki o'zi aytaylik qandaydir bir qattiq jismga borib urilish natijasida qurbon bo'lib ketayotganlarni ko'ramizda endi mana bir nechtasini agar alohida bir ko'radigan bo'lsak mana o'zingiz o'ylang yo'lda uxlab qolibdi deydi yo'lda qaysi haydovchi uxlab qoladi yo'lga tayyorgarlik ko'rib chiqmagan haydovchi birinchi navbatda siz bugun yoki ertaga yoki ma'lum vaqtdan keyin uzoq safarga chiqishingizni bilsangiz nima uchun siz dam ololmaysiz yoki ehtiyot chorasi yoningizda sizni avtomobilingizni boshqarish huquqiga ega bo'lgan bitta sherik oli olmaysiz to'g'rimi bu birinchisi ikkinchisi masalan mast holatda avtomobil boshqarish yo'l harakati xavfsizligi bo'linmalari xodimlariga hali ham ming rahmat shular <laughs> ko'chalarda imkon qadar balki shu doimiy ravishda shunaqa odamlarni haligi tashqi qiyofasi qanday bo'lishini ko'raverganidanmi ba'zi birlarini balki o'sha aniqlab to'xtatib ularga nisbatan qonuniy chora ko'rib hech bo'lmaganda jarima maydoniga avtomobilni olib o'zini piyoda jo'natiborayotgani bu fuqaroga malol kelar lekin ertaga bir vaqt kelganda shu o'ziga o'xshagan holatda halok bo'lganini ko'rgandan keyin balki ko'zi ochilar haqiqatdan ham ichib haydash kerakmas degan bir xulosaga kelar qaysidir qismini balki aksariyatini o'sha aytaylik atrofdagilar bilmayotgandir ichib haydayotgani balki ular o'sha ichib haydayotganda aytaylik mastlik holatida bo'lgani uchun ham mas'uliyati susayib odamlarni hayotiga xavf tug'dirishini inobatga olmas endi bu holatlar o'sha işte bir voqea yuz bergandan keyin aniq bo'ladida endi haligi nima deydi so'nggi pushaymon şey o'zingga dushman deganday e, yo begonani yoki ya o'zi o'sha masli holatini qurboniga aylanib qolishi mumkin mana e, professional haydovchi e, sizni nazringizda yo'l transport hodisasi sodir etmaydi masalan yo'llar notekisligi yoki belgilarda noto'g'ri o'rnatilish not yoki ikkinchi ishtirokchini xatosi ham bo'lishi mumkinku agar haydovchilik kasbini o'zlashtirgan odam o'qish davrida yo'l harakat qoidalarini va belgilarini mukammal o'rgangan bo'lsa u albatta belgini qo'yilgan joyiga qarab turib to'g'ri yoki noto'g'riligini anglaydi keyin bilimiga tayanib agar haqiqatdan o'qigan bo'lsa bu joyda aslida bu belgi turishi kerak emas lekin bu yerda mana bunday xavf xatar yuzaga kelishi mumkinligini anglaydiku baholaydiku avvaldan haydovchi u sekundlar davomida o'ylaydi menimcha men o'zim ham masalan avtomobil boshqarib yuraman odam masalan bir chorrahadan ikkinchi chorrahaga borgancha o'rtada nimalar borligini eslaysiz qanaqa belgilar borligini qayerda yo'lovchilar o'tish piyodalar o'tish aa yo'laklari borligini eslab shunga qarab orienteringizni olib yurishingiz kerakda bu birinchisi masalan yo'l belgilari noto'g'ri qo'yilishini albatta haydovchilik kasbini o'zlashtirgan odam bilishi kerak endi doimiy ravishda avtomobil boshqarib yuradigan odam men o'ylayman zamon zayli bilan qonunlar o'zgarib borayotgan bo'lsa yo'lda yangi belgilar paydo bo'lishi bo'lish ehtimolini tushunsa demak o'sha sohaga murojaat qilish kerak internetdan boshqa ma'lumot manbalardan yangi qanaqa belgilar paydo bo'layotganini o'rganib borsa aytaylik e, ziyon qilmaydi ikkinchisi yo'lni aytaylik notekisligi yoki bo'lmasam aytaylik qandaydir buzuq holatlari ikkinchi omil yo'l transport hodisasini sodir bo'lishiga lekin yo'l sodir qilmayaptiku transport hodisasini odam sodir qilyapti rulni boshqarayotgan odam avtomobilni boshqarayotgan odam sodir qilyapti bunga o'sha sharoitda ikkita sabab bo'lishi mumkin demak o'sha joydan bexabar odam bo'ladi bo'lsa albatta o'sha aytaylik ma'lum bir tezlikda kelib qolgan bo'lsa o'zini xavfdan olib qochish uchun ham qurbonga aylanishi mumkin endi bu katta ko'chalarda bu shaharlar o'rtasida viloyatlar o'rtasida katta trassalarda bo'lishiga men masilan ishonaman lekin aholi punktida avtomobilni maksimal tezligi yetmish gohida ellik ellik kilometr soatiga tezlikda kelayotgan haydovchi manevr qilishga ulgursa kerak menimcha keyin u o'sha yo'lni buzuq qismini u ikki metr qolganda ko'rmaydiku undan oldin avtomobillar keladigan bo'lsa o'shalarni harakatiga qarab ham aniqlasa bo'ladi agar o'zi birinchi bo'ladigan bo'lsa demak kamida o'sha aytaylik yigirma o'ttiz metr masofada menimcha yo'lni buzuq qismini ko'rish agar tunda bo'lmasa tunda bo'lgan taqdirda ham baribir aytaylik e, o'sha şey, mahalliy e, aholi punktini ichidagi odamlar gavjum joylarda yurgan bo'lsa ellikdan oshmasa u tormozni bossa oshib borsa baloni yorilar g'ildiragi ishdan chiqar lekin moshina sog' qoladi birov sog' qoladi bu narsalarda i uchinchisi yana siz aytganingiz ikkinchi tomonni aybi bilan afsuski shu narsa bizda juda katta xavf tug'diradigan omillardan asosiysi deb o'ylayman men chunki siz bevosita yo'l harakat qoidalariga amal qilib kelayotgan piyoda o'tayotgan joyda demak avtomobilingizni to'xtataman deganda de, o'sha qoidalarga amal qilmagan mensimagan qonunni haydovchi kelib turib shu orqangizdan uradida avtomobilingizga ziyon yetkazadi yoki o'sha u mashinani turtib yuborish natijasida boshqa piyodaga yoki boshqa bir shaxsga zarar yetishi mumkin baribir qanaqachasiga aylantirsangiz ham men o'ylayman inson omili bu yerda asosiy bir sabab hisoblanadi tezlikda kelib uradimi tormoz berib qoladimi yoki piyoda to'satdan haydovchini oldidan chiqadimi avtomobilni oldidan chiqib qoladimi hamisha piyoda haq degan bizda haydovchilarda shunaqa gap tushuncha bor qanaqa qaraysiz bunaqa munosabatga endi yo'l harakati qatnashchisi deganimizdan keyin shu yo'lga bog'liq holda harakatlanayotgan hammani biz sabab qilib olishimiz mumkin bu borada albatta hamma madaniyatli va e, bilimli bo'lgani yaxshi faqat ba'zi bir narsalarni shunday tushunamanki birinchidan men e'tirozim bor men qarshiman e, piyoda hamisha haq degan e, fikrga piyoda hamisha haq emas hattoki piyodalar yo'lakchasidan o'tayotganda ham agar u e, aniq harakatlarni amalga oshirmasa ya'ni e, bu yerda ikkala tomonda ham sababi bo'lishi mumkin aytaylik piyoda hali yo'l e, belgisini ustiga chiqqani yo'q ya'ni e, piyodalar yo'lakchasini qatnov e, qismiga chiqqani yo'q va harakatlanib kelayotgan chap tomondan kelayotgan avtomobil e, piyodalar yo'lakchasiga e, deyarli yaqin kelib qoldi uni taxminiy tezligi mayli aniq yetmishta yuzta deb aytolmaslik mumkin lekin faqat ko'rish orqali ham baho bersa bo'ladiku odam bir narsani tushunishi kerak odam bu biror bir jonsiz jism emas agar u o'sha harakatlanib kelayotgan texnikani yo'liga chiqib qolsa moshina oshib borsa biror bir ani nima deydi qismi zarar ko'rar farasi sinar boshqa lekin odam mayib bo'lib qolishi mumkin yana ortig'i lekin nima deydi xudo ko'rsatasin qurbon bo'lib ketishi ham mumkind odam o'zi anglashi kerakku bu narsani e, birinchisi ikkinchisi endi boyagi e, iborani chiqib ketishi bu bizni e, davlatimiz millatimiz insonparvarligidan e, aksariyat yo'l transport hodisalari bo'yicha ko'riladigan menimcha o'sha ishlarda baribir ko'proq o'sha e, e, zarar ko'rgan qurbon bo'lgan fuqarolar e, foydasiga hal qilinadiki nimagaki agar fuqaro qo'pol ravishda mast holatda yoki boshqa bir sabablar uh, bilan yana o'tib bo'lmaydigan mutlaqo taqiqlangan joylarda yurmagan bo'lsa endi uni aytaylik asosan odamlar o'tib qaytadigan qatnov joyida bo'lib qolganini kelib chiqib ham baholanadi endi bu borada albatta men aytaylik bu masalalarni muhokama qiladigan tashkilotlarga hech qanday bir e'tiroz bildirmoqchi uh, emasmanyo'q yeah, fikrim shu bizni uh, millatimiz shunaqa insonparvarmiz shuning uchun ham biz asosan birinchi jabrlanuvchi tomondan yondashamiz suhbatlarimizni birida yo'l transport hodisasini sodir etgan haydovchi agar vatanparvarda o'qigan bo'lsa shu uni o'qitgan yo'lovchiga nisbatan chora ko'riladi kerak bo'lsa ishdan olishgacha boriladi degan fikrna aytgandingiz dingiz hali ham shu fikrdamisiz va bu mehnat qonunchiligiga qanchalik to'g'ri keladi agar mehnat qonunchiligiga tayanib bu masalaga yondashadigan bo'lsak men o'ylayman zid bo'lmaydi nimagaki tashkilot aynan shu ish bilan shug'ullanadigan bo'lgandan keyin tashkilotni faoliyatini sifatini ko'rsatib beradigan mana shu yo'lda yurgan haydovchilar bo'lgandan keyin shunday o'quvchini tayyorlagan o'qituvchi qayerda va kimga kerak degan savol tug'iladida men fikrimda qolaman e, faqat fikrimni to'liqroq e, bayon qilmoqchiman demak yo'l transport hodisalarini e, hamisha şey ham sababchisi haydovchi bo'lmaydi buni inkor etolmaymiz endi e, diniy tomondan yondashsak o'sha ba'zi bir hamyurtlarimiz shunaqa munosabat bildirdi og'aynilar bu taqdirdan olloh peshonaga yozgani bo'ladi deb albatta diniy nuqtai nazardan biz buni ham inkor etmaymiz faqat meni fikrim shundayki e, demak qonun qoidalarni bila turib ularga amal qilmasdan e, yo'l transport hodisasini kelib chiqishiga sababchi bo'lgan haydovchi agar vatanparvar tashkilotida o'qigan bo'lsa e, sodir bo'lgan yo'l transport hodisasi oqibatida inson qurbon bo'lib o'sha halok bo'lishi yoki may bir majruh bo'lib qolishiga shu haydovchi sababchi bo'lgan bo'lsa albatta uni o'qitgan tayyorlagan o'qituvchisi va avtomobil boshqaruv ustasidan so'rov <laughs> qilish bu mantiqan to'g'ri deb o'ylayman chunki bugun aytaylik ikki uch yil oldin o'qitib qo'yib bitirtirib guvohnoma berib chiqarib yuborgan <laughs> o'quvchi bo'lgan taqdirda ham aynan shu odamni qo'lida o'qigan bo'lsa demak biz taxmin qilishimiz kerak yana nechta shunaqa potensial yo'l transport hodisasini sababchisi ko'chada yurgan o'sha e, ekspert aytgandek ko'chada millionlab qotillar yuribdi e, o'sha nima deydi o'qimasdan prava olib e, yurgan shunaqa fuqarolarimiz bor degan fikrni aytdiku xuddi shunday taxmin qiladigan bo'lsak shu o'qituvchi va avtomobil boshqaruv ustasi tayyorlagan yana nechta nechta odamlar bo'lishi mumkin endi vaziyatni baribir tegishli mutasaddi organlar o'rganib chiqadi o'sha paytda hodisa natijalari bo'yicha axborot chiqariladi endi yaxshi bo'lardi agar yo'l harakat xavfsizligi bo'linmalari bilan mana shu hodisalar e, sabablari to'g'risida bir aloqalarimiz kuchaysa imkon bo'lsa masalan aytaylik biror bir viloyatni biror bir tumanida biror aholi punktida yo'l transport hodisasi sodir bo'ldimi shuni tahlili haqida avtomobil haydovchilarni tayyorlaydigan muassasalar ma'lumot olish imkoniyati bo'lsa keyin uni birlamchi sabablarini o'sha şey, tergov organi bola yoki boshqa aytishsayu shunga nisbatan keyin chora qo'llanilsa yaxshi bo'ladida chunki ko'p joyda transport hodisasi sodir bo'ldi deyapmiz u mast holatda bo'lganmi charchab uxlab qolganmi yoki bo'lmasam o'zi xasta bo'lganidan o'sha aytaylik o'zini eplab eplolmay qolganmi boshqa masalan davlat va jamoat tashkilotlarini yani boshqa firma boshqa idoralarni haydovchilarini yo'lga chiqishdan oldin tibbiyot xodimlari tekshiradi u yerda masala boshqacha bo'ladi lekin xususiy avtomobil boshqarayotgan odamni Iı, masalan o'sha o'n sakkiz yoshdan kerak bo'lsa sakson sakson besh yoshlargacha bo'lgan odamlar boshqarib yuribdida ko'chada ayniqsa yoshi kattalarini jismoniy quvvati qanday salomatligi qandayligini agar yaqin qarindoshlari tekshirmasa boshqa hech kimga uni keragi yo'qda shuning uchun fikrimda qolaman baribir haydovchini tayyorlagan o'qituvchi bilan usta albatta mas'uliyatli bo'lishi kerak ularni agar qoidani bilgan qonun qoidaga o'qigan o'sha haydovchi hamma qoidalarni mensimasdan shu qo'pol bir yo'l transport hodisasida endi bu o'zi sababchi bo'lgan shu Şu tizimni yo'lga qo'yish rejangiz borligini aytgandingiz yo'llarda sodir bo'layotgan yo'l transport hodisalarida biz boshqa tashkilotlar tayyorlagan haydovchilar masalasiga aytaylik to'g'ridan to'g'ri doğru. dahlimiz bo'lmaganligi uchun biz asosan harakat qilamiz shu yo'l harakati xavfsizligi idoralaridan biror bir yo'l transport hodisasida haydovchi aybi bilan bo'lgan bo'lsa va u vatanparvarda o'qigan bo'lsa bizga yordam qilinglar deb shunaqa ish boshlaganmiz ochig'ini e, aytaman bugungi kungacha e, vatanparvar tashkilotida o'qib yo'l transport hodisasini sababchisi bo'lish holati va o'sha o'lim holati bilan yoki og'ir asoratlar bilan yakun ya, ya, topgan bir holatlar haqida ma'lumot bizga kelib tushgani yo'q balki bordir lekin har qalay hozircha men qo'limga unaqa ma'lumot olganim yo'q mana yana bir marta aytaman internetda har qanday yo'l transport hodisasi to'g'risida xabar ko'rganimdan shuni darrov nusxasini olamanda o'zimizna o'sha tashkilot vakillari uchun yaratib qo'ygan nimamiz bor kanalimiz guruhimiz shu guruhga tashlayman xodimlar biladi joylarda o'sha markaziy kengash rahbari mana ma'lumot tashlabdi bu palon hudud palon tumanga tegishli ekan demak o'sha tumandagi bizni mutasaddimiz darrov ichki ishlarga murojaat qilib shu hodisani sababchisi kim edi agar haydovchisi bo'laan be'lsa qayerda o'qigan ekan deb surishtirishadi adashmasam bir necha yil avval har ikki yilda Uh, haydovchilar malaka oshirib turishi kerak degan tartib chiquvdi va u avtotestga berilgandi keyinchalik bu avtotestdan olib mana shu vatanparvar tashkilot tuzilmasiga qarashli shu bo'linmalardaga o'tkazilgandi uh, ut, ut, Bo, bu hozir ham bormi malaka oshirish uh, kurslari demak to'g'ridan uh, to'g'ri doğru, faqat vatanparvarga berilmagan haydovchilar malaka oshirishi asosan uh, yuridik shaxs sifatida faoliyat yuritadigan yuritadigan had had. tashkilotlarni xodimlariga nisbatan qo'llanadi jismoniy shaxslar malaka oshirishda işte, agar o'zi ixtiyor bildirib xohlab qatnashmasa umuman olganda ular uncha muncha qatnashganini men eshitmaganman lekin yuridik shaxs o'sha davlat tashkilotii boshqa tashkilotlarni avtomobillar garaji bo'ladimi yoki parki bo'ladimi shularni haydovchilarni har ikki yilda malaka oshirish shart degan bu qoida yaqinda paydo bo'lmagan bu ilgarilari ham bo'lgan hamma davlatlarda ham bo'lsa kerak buni e, sababi birinchidan yangi sharoitlar yangi kiritilayotgan qoidalar yo'l harakat belgilari dedik mana shulardan batafsil ma'lumot olish uchun ham bugungi kundagi o'sha haydovchiga zarur bo'lgan yangi ko'nikmalarni berish uchun ham e, kerak deb o'ylayman hozirgi vaqtda buni qanday amalga oshirilayotgani bizni maktablarimizga ham murojaat qilib turishibdi ba'zi bir tashkilotlar shu tashkilotlarni haydovchilarini tayyorlab berishga biz masalan xizmat ko'rsatishga tayyormiz lekin faqat vatanparvar emas bu faoliyat bilan shug'ullanadigan har qanday yuridik shaxs maqomiga ega bo'lgan tashkilotlar menimcha tadbirkor tashkilot bo'ladimi yoki biznikiga o'xshagan bir kattaroq tashkilot bo'ladimi o'rgataversa bo'lsa kerak har ikki yilda shunchalik qoidalar o'zgarib ko'p o'zgarish bo'ladi va aytaylik haydovchi o'ziga kerakku to'g'rimi ya'ni belgini o'zi bilib olmasa ya'ni yo'lda qaysidir hay, ma'noda jarimaga tortiladi endi to'g'ri aytyapsiz masalan birinchi navbatda o'ziga kerak yo'lda har xil holat hodisa bo'lishi mumkin lekin baribir ko'proq tashkilot manfaatdor bo'ladi bu talablardan deb o'ylayman chunki o'sha texnika tashkilotga tegishli tashkilotni omonati ham yan bo'lib ham bu aniq muayyan bir davlatni ichida de bo'lganimizdan keyin davlat qoidalarini qonunlarini buzilishiga demak uni davlat organlari bilan yoki tashkilotlar bo'ladimi sababchi bo'lishi menimcha yaxshi holat emas shuning uchun birinchi navbatda tashkilot manfaatdor bo'ladi haydovchi emas haydovchi aytganingizdek o'zi masalan internetdan ham o'shaa bir manbalarni topib o'sha yerdan o'qib o'rganishim mumkin har ikki yilda shunchalik ko'p o'zgarish bo'ladimi ya'ni qaytadan malaka oshirish kerak bo'lganchalik darajada qoidalar o'zgaradimi ikki yillik muddat nimaga belgilanganini men ham sizga aytolmayman chunki to'g'risini aytganda bu ma'lumotga murojaat qilganim yo'q sababini o'rganganim yo'q albatta o'rganishlar qilsak o'zimizni fikrimizni bildiramiz muddatiga nisbatan men masalan e, aytolmayman har ikki yilda aniq qonun qoida o'zgaradi deb lekin <laughs> hozirgi kunlarda o'sha e, aytaylik şey shu e, jumladan yo'l harakati xavfsizligi sohasida bo'lib turgan yangiliklarda ham menimcha tez tez bo'lib turibdi ikki yil bo'lmasa boshqa muddat belgilar endi unga mutasaddi tashkilotlar borku men o'ylayman kerak baribir boshqa sohalarda ham malaka oshirishini agar qiziqib ko'rgan bo'lsangiz aytaylik e, xususan pedagoglarda qancha muddat o'rnatilgan hozirgi kunda masalan ularniki uch yildan kam emas adashmasam o'sha har uch yilda malaka oshirish kerak bo'lsa e, balki buni har ikki yilda qilinganini sababi e, bugun zamon e, talabidir yo'l transport hodisalari ko'payib ketayotgandir o'sha aytganimizdek qonun qoidalarda belgilarda yangi o'zgarishlar tez tez bo'lib turganidir o'zim ham qiziqaman ko'pchilik qiziqsa kerak vazirlar bosh vazir vazir o'rinbosarlari prezident administratsiyasi prezident prezident maslahatchilarini haydovchilari bor <laughs> ularni kim tayyorlab beradi o'sha vatanparvar tashkilot tayyorlab <laughs> beradimi haydovchilarni maan prezident haydovchisini kim o'qitib beradi savol juda qiziqarli sizga o'xshab men ham qiziqib bir surishtirib ko'rsam bo'lar ekan qayerda o'qiganda meni xabarim yo'g'i dastlabki bilimda haydovchi sifatida menimcha shu avtomototransport haydovchilarini tayyorlash tashkilotida o'zlashtirgan bo'lsa kerak bilimlarni balki vatanparvardadir balki avvalgi davrlarda bo'lardi kollejlarda litseylarda ham haydovchi tayyorlash yo'nalishlari bo'lardi ishqilib bir shu avtomototransport haydovchisini tayyorlaydigan <laughs> muassasada tayyorlanganligi aniq alohida men o'ylayman prezidentimiz uchun yoki <laughs> administratsiya yoki <laughs> vazirlik idoralarini <laughs> birinchi rahbarlarini yoki boshqa rahbarlarni olib yurish uchun maxsus olib borib o'qitib ularga guvohnoma olib beradigan joyi yo'q lekin meni bilishimcha aytaylik bunday mas'ul shaxslarga haydovchi tanlanishida albatta birinchi navbatda e, bilimiga va tajribasiga tayaniladi e, bir kun ikki kun avtomobil haydagan odamni menimcha unaqa joylarga haydovchi qilib tayinlamasa kerak e, bularda asosan o'sha sinovlardan o'tkaziladi yana bo'lib ham aytaylik o'sha aytaylik maxsus transport vositalarini boshqaradiganlarni o'zlarini e, tashkiloti doirasida menimcha maxsus tekshiruvni o'tkazadigan yani. komissiyalari bo'lsa kerak uh, ularni malakasini oshirib turish bo'yicha o'zlarida ham qandaydir amaliyot qo'llansa kerak deb o'ylayman <laughs> <laughs> de, uh, haydovchilarni bir katta bir maktabini rahbari sifatida umuman haydovchilarga nimalarga ahamiyat berishlarini so'rab qolardiz bugungi kunda haydovchilarimiz amal qilishi kerak bo'lgan uchta işte asosiy meni tavsiyam shu bo'lardiki birinchisi yo'l harakat qoidalariga og'ishmasdan rioya qilish kerak ikkinchisi mana e, shu yo'llarda harakatlanayotgan barcha ishtirokchilarni e, taqdiriga va hayotiga mas'uliyat bilan yondashish kerak va befarq bo'lmaslik kerak uchinchisi albatta e, sizni oilangiz kutayotgani yaqinlaringiz kutayotganini unutmang o'zingizga ham befarq bo'lmasliklaringizni men so'rab qolardim rahmat husan aka